Endigi mavzu iqtisodiyotni ham, hayotimizni ham harakatga keltiruvchi energetika sohasi haqida. Tugayotgan haftada 3ta vazirlik, iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish, moliya hamda energetika vazirliklari qo'shma bayonot bilan chiqish qildi. Energetika sohasini isloq qilishning yangi bosqichi anonsi deb baholash mumkin bu chiqishni. Ushbu chiqishning sizu bizga e'tiborli holati, endi ijtimoiy norma degan tushuncha tatbiq etilishi ko'zda tutilmoqda. Gapni agar sal ilgariroqdan boshlaydigan bo'lsam, aholi sonining ortishi va iqtisodiyot tarmoqlarining rivojlanishi natijasida elektr energiyasi va tabiiy gazga bo'lgan talab yildan yilga ortib boryapti. Davlat esa ushbu ehtiyojni qondirish uchun bor imkoniyatlarni safarbar etmoqda. Birgina misol keltirib ko'raman. Bu yil 2019 yilga nisbatan 4 barobar kam tabiiy gaz eksport qilish rejalashtirilgan. Savol: nega eksport kamayapti? Javob aniq. Aholisi yiliga 700 mingga ko'payayotgan va iqtisodiyoti jadal rivojlanayotgan mamlakatda ichki ehtiyoj yildan yilga sezilarli darajada oshib borishi tabiiy. Xo'sh, mamlakatimiz energetika tarmog'ida qanday yangilanishlar ro'y berishi kutilmoqda? Hademay, aholisi soni 40 milliondan oshadigan eng muhimi iqtisodiy sakrashga erishishni ko'zlagan O'zbekistonda barqaror va kafolatli energiya ta'minoti bo'lishiga qanday erishiladi? Hozirgi sharhimizda shu kabi savollarga atroflicha javob izlanadi. Cableco portali e'lon qilgan reytingga ko'ra, O'zbekiston elektr energiyasi eng arzon 10 davlatning biri. Bugun siz u biz yoqayotgan 1 kilovatt soat chiroq uchun 2.7 sent haq to'layapmiz. Agar 1 kilovatt elektr uchun to'lov Xorvatiyada 3.6 barobar, Kamerunda 5 barobar yoki Urugvayda 7 barobarga qimmatroqligini hisobga olsak, haqiqatda bizdagi tariflar eng arzon. Biroq arzon degani bu bozordagi haqiqiy narx degani emas. Mamlakat energo bozorining bugungi qiyofasi ham shunga o'xshash. Aslida chiroq yoki gaz tan narxidan arzonga yetkazib berilyapti. Deylik 1 kilovatt soat elektr energiyasining tan narxi 450 so'm. Xonadonlar uchun esa bu narx 295 so'mda belgilangan. Tarif shunday. O'rtadagi tafovut 155 so'mga teng bo'lyapti. Yana bir muhim fakt, bugun kunda aholi iste'moli uchun 16 milliard kilovatt soat hajmidagi elektr energiyasi yetkazib berilyapti. Hisob-kitobdan ayon bo'ladiki, o'rtadagi farqni qoplash uchun 2,5 trillion so'm miqdordagi mablag' zarur. Bu bizning hisob-kitob. Xalqaro energetika agentligi ma'lumotiga ko'ra, O'zbekiston energetikaga ajratadigan subsidiyalar miqdorining yalpi ichki mahsulot hajmiga nisbati bo'yicha jahonda 3-chi o'rinda turadi. Qiziq tomoni shundaki, yuqori daromadli oila ham, past daromadli oila ham 1 kilovatt soat uchun arzonlashtirilgan narxda to'lov qilmoqda. U 2 xonali uyda istiqomat qilayotgan oila bo'lsa ham, 2 qavatli hovlida yashayotgan bo'lsa ham, gapning indallosi kim ko'proq energiya ishlatsa, subsidiyadan ko'proq foydalanmoqda. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring, qaysi oila bundan ko'proq yutadi? Keling, buni aniq misollarda hisob-kitob qilamiz. O'sha 2 xonali uyda yashab, bir oyda o'rtacha 200 kilovatt soat elektr energiyasi ishlatadigan oila 31 ming so'm shartli subsidiya egasi bo'ladi. 2 qavatli hovlida yashayotgan daromadi yuqori oila esa tabiiyki ko'proq chiroq yoqadi, ko'proq elektr energiyasi sarflaydi. Deylik 700 kilovatt soat atrofida va buning uchun bir oyda 18500 so'm miqdorida shartli subsidiya to'lanadi bu oilaga. To'lov qobiliyati yuqori xonadonlar uchun subsidiya hajmi o'rtacha 3 barobar ko'proq ekanini sezdingiz-a? Subsidiya manzilli bo'lganmi, bo'lmaganmi? Bu haqda tahliliy ma'lumot bormi, yo'qmi? Tahliliy ma'lumot bor. Aqlli hisoblagichlarga o'tish dasturi ketayotganda korxonalarda va bu dastur o'tgan yil avgust oyida to'liq tugallandi. Aqlli hisoblagichlar o'rnatilgandan beri tahlil qila boshladik buni. Bu qanday natijalarga beryapti? Nima bo'lyapti? Odamlar qancha elektr iste'mol qilyapti? Tahlil shuni ko'rsatdiki, hamma xonadon bir xil iste'mol qilmas ekan. O'zbekistonda xonadonlar orasida 80% xonadon 200 kilovatgacha elektr energiyasini iste'mol qilar ekan bir oyda. Ha, o'rtacha. Tasavvur qilyapsizmi? Mana o'rtaga osh qo'ydik 5 kishiga deb. To'rttasi oshni yarmini yedi, bittasi oshni yarmini yedi. Shu narsa ko'rinib qoldi. Gazda ham xuddi shunga o'xshagan holat. 85% xonadon 500 kubometrgacha o'rtacha iste'mol qilar ekan va ularning iste'moli butun iste'mol xonadonlar tomonidan iste'mol qilinadigan gazning atigi 35% ekan.
Muhim faktga diqqat qiling. Bugun aholi iste'moli uchun yetkazib berilayotgan elektr energiyasining 31% yoki 5.7 milliard kilovat soati 5.9 million abonent hissasiga to'g'ri keladi. Ular bir oyda 200 kilovat soatdan oshmagan miqdorda energiya sarflayapti. E'tibor bering, qolgan 56% yoki 10.2 milliard kilovat soat hajmidagi elektr energiyasi 914 ming abonent tomonidan ishlatilmoqda. Agar buni pulga chaqsak, 5.9 million abonentga ajratilayotgan shartli subsidiya miqdori 883 milliard so'mga teng bo'ladi. Biroq bir oyda 300 kilovatdan ko'proq elektr energiyasi sarflaydigan 914 ming abonentga 1.6 trillion so'm atrofidagi shartli subsidiya to'langan. Bundan chiqdi, amaldagi tarif arzonlashtirilgan narx ko'proq bunga muhtoj bo'lmaganlarga naf keltiryapti va subsidiyalangan tizim bilan ko'proq daromadi yuqori oilalarga yordam ko'rsatilyapti. Yaxshi sharoitga ega bo'lgan, ko'proq daromadi bor odam bugun ko'proq ijtimoiy himoya qilinyapti. Shundaymi? Xuddi shunday. Mana zamonaviy axborot texnologiyalari qo'llangan holda bizda axborot yetarlicha mavjud va biz buni ko'rib turibmiz. Oldinlari axborot yig'ish juda qiyin bo'lgan. Qo'limizdagi ma'lumot asosida ancha manzilli, ancha to'g'ri yordam beraveramiz. Xo'sh, qanday yechim taklif etilmoqda? Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish. Moliya hamda energetika vazirliklari qo'shma bayonotida qayd etilishicha, dastlabki bosqichda ehtiyojmand oila qatlamining ijtimoiy himoyasi kafolatlanadi. Ya'ni, shartli subsidiyalash amaliyoti saqlab qolinadi. Bir vaqtning o'zida ijtimoiy norma mexanizmi joriy etiladi. Ijtimoiy norma aholi tomonidan imtiyozli tarif bo'yicha to'lanadigan ma'lum miqdordagi energiya. Bunda energiya muayyan belgilangan miqdorgacha pastroq, imtiyozli narxda va belgilangan miqdordan oshgan qismi erkin bozor narxida sotiladi. Sodda qilib aytganda, normadan oshgan iste'mol uchun erkinlashtirilgan narxdagi to'lov amalga oshiriladi. Aholini ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlari zarar ko'rmasligi uchun subsidiyadan to'liq voz kechmaydi. Faqat iste'moli baland bo'lgan o'sha xonadonlarga ma'lum bir ijtimoiy norma kiritiladi hamma uchun. Shu ijtimoiy normadan kim ko'proq ishlatsa, unga endi subsidiya yo'q. Ko'p qismiga o'shangacha bo'lgan qismiga hammaga berilib turiladi. Masalan, men aytaylik, o'sha raqam 200 kilovat soat bo'lsin, men 120-150 ishlataman. Men o'zimga to'q odamman, menga subsidiya kerak emas, lekin boshlang'ich etapda menga ham berilib turiladi. Agarda biz ijtimoiy normani joriy etadigan bo'lsak, birinchidan ijtimoiy iqtisodiy adolat saqlanadi. Ya'ni kam daromadlilar shu ijtimoiy me'yordan foydalanib o'zini ma'lum bir tabiiy resurslarga bo'lgan ehtiyojini qondiradi. Ikkinchidan, ijtimoiy normani joriy etilishi to'lov tabaqalanishini bizga ta'minlab beradi. Uchinchidan, ijtimoiy normani joriy etilishi ijtimoiy normadan oshiqchasini daromadi borlar ma'lum bir ma'noda bozor narxida to'laydi. Va to'rtinchidan, mana shu ijtimoiy normani belgilanishi odamlarni tejamkorlikka o'rgatadi. Ular biladiki, masalan, agar 200 kilovat soat ijtimoiy norma belgilanadigan bo'lsa, shundan oshig'ini yuqoriroq narxda to'laydi. Yuqori narxda to'ladimi, har bir xonadonda iloji boricha elektr energiya resurslarini, tabiiy gazni ham xuddi shunday iste'molida tejamkorlikni ta'minlashga harakat qiladi. Ijtimoiy normani belgilanishini yaxshi tomoni shundan iboratki, subsidiyani manzilliligini oshiradi. Shuni o'zi. Xo'sh, bu borada xorij tajribasi qanday? There's one thing, it's the production of energy. Elektr energiyani ishlab chiqarish bir masala bo'lsa, uni aholiga yetkazib berish ikkinchi muhim jihat. Bu tarmoqlar, liniyalar, uskuna va jihozlar. Yevropada sanoat korxonalariga yetkazib beriladigan energiya bahosi aholiga yetkaziladigandan ko'ra arzon. Boisi, sanoat korxonalari katta kuchlanishdagi tokni talab qilsa, xonadonlarga past kuchlanishdagi elektr toki zarur. O'zbekistonda buning aksi. Elektr toki narxining bir qismi subsidiyalanadi. To'g'ri, subsidiya bu yangilik emas. Ispaniyada ham bu tajriba bor. Faqat kam ta'minlangan, daromadi past oilalarga beriladi. Agar solishtirsangiz, bunday oilalar ro'yxati umumiy aholiga nisbatan kam. Shu nuqtai nazardan Yevropada barcha uchun subsidiya yo'q. Faqat alohida tariflar mavjud. Odamlar qancha sarflasa, shu uchun pul to'lash kerak va elektr tokining real bahosida. Bu nima beradi? Odamlar elektr energiya bu tugamas resurs emasligini tushunadi. Aslida qimmat resurs ekanini anglaydi. Qadriga yeta boshlaydi. Ehtiyojmand aholi esa subsidiyalangan tarifga ega bo'ladi. Aynan davlat subsidiyalarini qisqartirish, ya'ni tariflar bo'yicha narxlarni oslashtirish energetika sohasini isloq qilishning eng muhim bo'g'inidir va bu yillar davomida tasdiqlangan tajriba.
Yoki Janubiy Koreyada 3 pog'onali tizim joriy etilgan va bu iste'mol oshib borgani sari narxlar ham qimmatlashadi degani. 1-pog'onada 200 kilovat soatgacha iste'mol qiladigan xonadonlar eng minimal miqdordagi tarifda to'lovlarni amalga oshiradi. Elektr energiyasi iste'moli 400 kilovat soatgacha bo'lsa, 2-pog'onadagi abonent sifatida haq to'laydi. Agar bu ko'rsatkich 400 kilovat soatdan oshib ketsa, eng yuqori narxda to'lashi zarur. Bunda yondashuv aholini energiya resurslarini tejashiga ham stimul uyg'otadi. Bilasizmi, tabiiy gaz u nafaqat yoqilg'i, u balki qimmatbaho kimyo sanoati uchun qimmatbaho xomashyo manbai hisoblanadi. Va agar biz hozir uni arzon narxda yoqib isrof qilib tashlasak, kelajak avlodlarga xiyonat qilgan bo'lamiz. Chunki bu resursni kelajakda ham ishlatish kerak, kelajakka ham yetib borishini ta'minlash kerak. Siz Yunusobod tumanining 4-chi mavzesida qurilgan yangi ko'p qavatli uyni ko'ryapsiz. Ushbu uyda 220 ta xonadon bor va 781 kishi istiqomat qiladi. 2022 yilning dastlabki 3 oy tahlili shuni ko'rsatadiki, ushbu uyda yashovchi abonentlarning 54% bir oyda o'rtacha 200 kilovat soatgacha elektr energiyasi iste'mol qilgan. Yana 24% esa 300 kilovat soatgacha, 22% esa 300 kilovat soatdan yuqori miqdordagi elektr energiyasi sarflagan. Demak, bundan anglash mumkinki, ijtimoiy norma tizimining joriy etilishini bu xonadon dagi 22% aholi his qilishi mumkin. Asosiy maqsad bozor mexanizmini joriy etish. Agarda biz energiya resurslarini ishlab chiqarishni bozor mexanizmiga o'tkazmasak, bu sohani modernizatsiya qilishni o'zi juda qiyin kechadi. Albatta, davlat subsidiyani to'liq tugatmaydi. Subsidiya saqlanib qolinadi. Ani endi subsidiyalarni bevosita o'shanga muhtoj bo'lgan iste'molchilar sarflanishidan ortgan qismi sohani, bu elektr energiya sohasini, tabiiy gaz qazib olishni va yetkazib berishni modernizatsiya qilish, yangi tejamkor texnologiyalarni joriy etish, yangi o'sha elektr energiya, gaz qazib olish uchun kerakli bo'lgan quvvatlarni oshirish, bir qancha imkoniyatlar paydo bo'ladi. Elektr energiyasini ishlab chiqarish jarayoni tabiiy gazni qazib olishdan boshlanadi va issiqlik elektr stantsiyalariga yetkazib beriladi. 3-chi bosqichda elektr energiyasiga aylanadi va tarmoqqa uzatiladi. Zanjirning 4-chi halqasi eng muhimi. Ya'ni, masalan, ishlab chiqarish korxonalari yoki yirik elektr energiyasi iste'molchilari uchun 3 bosqichning o'zi kifoya. Elektr energiyasini aholiga yetkazib berish uchun esa endi 4-chi bosqich. Taqsimlash jarayoni ham mavjud bo'lish kerak. Bu tarmoqlar, ustunlar, transformatorlar, hisoblagichlarni o'z ichiga olgan katta infratuzilma va tabiiy ki aslida xizmat haqi ham sanoat korxonalari to'layotgan miqdordan biroz balandroq bo'lishi kerak. Tomoshabinlarga bir aniq signalni aytaylik. Energetika sohasidagi navbatdagi islohotlar qadami bu faqatgina narxni oshirish bilan belgilanmaydi. O'rtacha me'yorda ishlayotganlarga deyarli hech qanday o'zgarish kutilmayapti. Bizning asosiy maqsadimiz ko'tarilib ketishini oldini olish. U narsaga yo'l qo'ymasdan raqobatni rivojlantirish orqali kelajakda uzoq muddatli perspektivada u narxlarni past darajada ushlab qolishga harakat qilish. Bunga hamma iqtisodiy imkoniyatlar mavjud. Quyosh energiyasidan foydalanish uchun shamol resurslarimiz bor. Ulardan biz oqilona foydalansak va gazdan oqilona foydalansak, kelajakda past tarifda ishlaydigan mamlakatlar qatorida qolishga imkoniyatimiz bor. Chet el investorlari kelajakda tashkil qilinadigan erkin bozorga kirishiga ham qiziqishlari bo'ladi. Bu qiziqish bizga foyda bo'ladi, xalqimiz uchun nimaga? Chunki ko'plab stantsiyalar ochiladi va ishlab chiqarish mo'lkol bo'ladi. Tarif pasayishiga olib keladi. Mobil operatorlar misolida bu ko'rilgan. 1 minut narxlar 3 sentdan keyin 2 sent bo'ldi, keyin 1 sentgacha tushib ketdi. Demak, raqobat xalqimizga baraka olib keladi. Shunisi ham e'tiborliki, energetika sohasini isloh qilishning yangi bosqichida ham aholining ehtiyojmand qatlami manfaatlari birinchi o'ringa qo'yilmoqda. Ya'ni ehtiyojmand aholini qo'llab-quvvatlash bo'yicha alohida qo'shimcha chora-tadbirlar amalga oshiriladi. Bu energiya tariflar ijtimoiy adolat tamoyillari asosida belgilanadi degani. Bu boradagi yangiliklar aks etgan normativ huquqiy hujjat loyihasi yaqin kunlarda jamoatchilik muhokamasiga qo'yiladi. Siz ham bu muhokamalarda faol ishtirok eting va energetika sohasidagi islohotlar ishtirokchisiga aylaning.